axloq, odob, qalb pokligi, ruh tozaligi hajni qabul bo'lishiga ham shart qilib qo'yilgan. Odamlarning ichida haji qabul bo'lsa onasidan yangi tug'ilganday bo'lar ekan degan tushuncha keng tarqagan. To'g'ri tushuncha, chunki hadisda kelgan. Lekin muhim joyi tushib qolgan. Tushib qolgani nima? Hadisning aslini o'rganadigan bo'lsak, Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man hajja lillahi falam yarfus va lam yamsuq raja'a ka yawma waladathu ummuhu." Kim Alloh uchun haj qilsa, haji davomida besharmlik qilmasa, behayolik qilmasa, axloqsizlik qilmasa va fisq fasod ishlarini qilmasa, onadan yangi tug'ilgandek holiga qaytadi. Hajni orqasidan sharti bor ekan. Axloqsizlik qilmasin haj paytida va fisq fasod qilmasin. Hajni oliy navlik axloq asosida ado etsin. Va haligi aytganimizdek taqvo asosida ado etsin. Ana o'shundan keyin, haji qabul bo'lsa, onasidan yangi tug'ilgan vaqtidagi kabi begunohlik holatiga qaytadi. Ko'ryapsizlarmi? Demak, qalb pokligi, ruhning tozaligi, axloqning go'zalligini ibodatlarga qanchalik ta'siri bor. Ibodatlar, jumladan haj ibodati, xuddi shu niyat uchun xizmat qiladi. Afsuski, bizda haligi men aytgan sirtki tarafiga e'tibor beriladi-da, bu taraflari qolib ketadi. Odamlarning esidan chiqib qoladi, chunki domlalar aytib bermagan. Hozirgacha biz hammamiz odamlarimizga mana 17 yil, 18 yildan beri hajni o'rgatyapmiz. Faqat hajni farzi bu, vojibi bu, ihromni buna qilib kiyasan, labbaykani buna qilib aytasan deymiz-u, qalbingni bundoq tutasan degan gapni endi aytyapmiz. Endi vaqti keldi deb o'ylayapmiz. Odamlar sirtki tarafini o'rganib oldi, endi ruhiy tarafini, ichki tarafini, haqiqatini, mohiyatini endi o'rganishsin deyapmiz. Haj qildingmi, qildim ma'nosida bo'ladi. Farzni ado etildi. Hozirgi qilinayotgan hajlar shu. Endi shu bir yo'nalish, bir urinish, bir harakat bilan ham farzni ado etib, ham ustiga buyuk bir savoblarni egasi bo'lib, hajni mohiyatini amalga oshirish ma'nolarini gaplashyapmiz. Ana shu ma'nolar bo'lganligidan haj ibodati avvalidan oxirigacha ruhoniyatdan iborat bo'ladi. Boshqa xalqlarda, boshqa dinlarda Allohga qurbat hosil qilish uchun faqat Allohning o'ziga muhabbat qo'yib, boshqa tarafni unutish uchun rohiblikni ixtiyor qilishadi. Bu degani oila, bola-chaqa, jamiyat hammasini tashab toqqami bir monastirgami kirib bekim oladi. Hech narsaga aralashmay, hamma yoqdan ajraydi. Faqat umrini ibodatdan o'tkazishga bag'ishlaydi. Bizning dinimizda bu narsa yo'q. La rahbaniyata fil islam. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlar, islomda rahbaniyat yo'q, tarki dunyochilik yo'q. Lekin haj deydi ulamolarimiz, islomning rahbaniyati. Islomdagi tarki dunyochilik hajda namoyon bo'ladi. Chunki haj qilayotgan inson hamma yo'lni tashlaydi. Oilani, bola-chaqani, ishini, vatanini, mansabini, hammasini, hatto kiyimini ham yechib tashlab qo'yib haj qiladi. Ana bu alohida bir ibodatlarni ichida o'ziga xosligi bilan ajratib turadigan ibodat. Haj ibodatini yana boshqalardan ajratib turadigani, ruhoniyatini ziyoda qiladigani boshqa ibodatlar, ba'zilari badan ibodati, ba'zilari mol ibodati bo'ladi. Misol uchun namoz badan ibodati. Tahorat qilsangiz ham qimirlaysiz, namoz o'qisangiz ham ruku sajda harakatdasiz. Badaningiz qimirlab, badan bilan ibodatni ado etasiz. Hajda ham badan ham mol ibodati bitta. Eng kuchli badan ibodati haj. Yurib boradi. Avvallari piyoda borishgan, keyin ot boshqadan minishgandir, hozir samolyot mashinada baribir mashaqqat, harakat.
Hacni özü harakat. Tavap harakat, sa'i harakat, minaga çıkış harakat, Arafat'a barış harakat, ondan Muzdalifaga düşüş, hammasi harakat. Badanni oliy maqomlik harakati bilan ado etiladigan ibodat. Shu bilan birga hajdan borgandan kelgunicha pul sarflaydi. Bu mol ibodat. Demak, badan ibodatini qilishga bir ixlos qiladi. O'ziga aziz bo'lib qolgan moli dunyoni sarflashga yana bir ixlos qiladi. Ana ruhaniyati shu bilan oshadi. Mana shu ma'nolar, demak, haj ibodatida o'z aksini topgan. Shuning uchun hajga tayyorgarlik ko'rayotgan, hajni niyat qilib turgan kishilarga uning odoblarini saqlash ta'lim beriladi. Hajni odoblarini saqlang. Odoblari nima? Birinchisi tavba qiladi. Shu hajni niyat qilguncha bo'lgan kechirgan umrlaridagi gunohlari, zulmlari, xatolariga tavba qiladi chin dildan. Nadomat chekadi bo'lgan gunohlarga va ularni qayta takrorlamaslikka qasd qilib Allohga va'da beradi. Bu Alloh bilan bandani orasidagi narsalar. Parvardigori olamni ibodatida noqsonlik qo'yganmi? Beadoblik qilganmi? Boshqa bir Allohning haqqi bo'lgan gunohlarda qo'l urganmi? Hammasini tavba qiladi, nadomat qiladi, qayta qilmaslikka ahdi qaror qiladi. Shu. Endi odamlar bilan bo'lgan muomalada bo'lsa, uni egasiga qaytaradi. Birovni pulini tortib olgan bo'lsa, olib borib, kechirasiz, men o'sha vaqtda bilmagan ekanman, endi hajga ketyapman, mana bu haqingizni oling deydi. Birovni so'kkan bo'lsa, falon vaqtda so'kuvdim sizni, mendan haqingizni halol qiling, kechiring birodar, deb uni ham ko'nglini olib duosini oladi. Boshqa bir odamga zulm qilgan bo'lsa, unga borib o'sha zulmini aytib uzr so'raydi. Kimdadir qarzi bo'lsa, qarzini olib borib beradi. Mana qarzingizni oling, men hajga ketyapman, duo qiling. Biroq unga huzuriga omonat qo'ysa, omonatini qaytarib olib borib beradi. Haligi aytganimizdek, dunyoni hammasidan ajrayapti-da. Yolg'iz Xudoning oldiga o'zi borish kerak. Birovni haqqini qo'shib yerkasiga ko'tarib bormasligi kerak. Bundan ko'ra kuchliroq qalbni poklanishi bo'ladimi? Ruhni tozalanishi bo'ladimi? Bundan ko'ra yuksakroq axloq bormi? Ana hojilar hojiga ketmoqchi bo'lganlar, ya'ni hojilikka nomzodlar mana shu ishlarni qiladi. Ota-onasi tirik bo'lsa, borib ularning duosini oladi. Men hajga ketyapman, duo qilinglar deydi. Ana undan keyin niyatni xolis Alloh uchun qiladi. Allohning amri menga farz bo'ldi, Xudoning roziligi uchun haj qilyapman deydi. Oraga boshqa narsani qo'shmaydi. Azgina bir narsa olsam, uni u yerda pullasam, yo'lni xarajatini chiqarib olaman degan narsa bo'lmaydi orada. Haj uchun sarflaydigan puli faqat va faqat halol bo'lishi kerak. Haromdan topgan, o'g'irlikdan, muttahamlikdan topgan narsa bilan haj qilib bo'lmaydi mutlaqo. Qarang, hamma taraf halollik, hamma taraf poklik, tozalik, oliy maqom bir holat. Ana shunga o'xshab tayyorgarligi davomida riyodan, hojako'rsinlikdan qochadi. Ixlos bilan tayyorgarligini ko'radi. Maqtanchoqlik qilmaydi, biz ketyapmiz hajga, undog'ida, bundog'ida palonchilar ko'rib borib kelib maqtanuvdi, biz ham endi ularga ko'rsatib qo'yamiz degan gaplar bo'lmaydi. Xudo uchun ketyapman deydi, Alloh o'zi qabul qilsin deydi, ixlosni yagona Allohning o'ziga qiladi.